İctimai tarmoqlarda bir video rolik tarqaldi. Men Farruh Rahimov Samarqand viloyatidan murojaat qilmoqdaman. 8-may kuni YPX xodimi chorrahada chiziqni bosdingiz deb menga jarima yozdi. Men chiziq ko'rinmayotganini tushuntirdim. Bu arada YPX xodimi yana bir mashinani to'xtatdi. Men xodimga faqat bitta haydovchini to'xtatib, uni jo'natgandan keyin boshqa haydovchini to'xtatish mumkinligini aytdim. Xodim esa haqqimni talab qilganim uchun birdan jahli chiqib haqorat qila ketdi. So'ng uchastka nazirini chaqirdi va menga nisbatan stikersiz yuribdi degan bayonnoma rasmiylashtirishdi. Holbuki dadam kasalxonada bo'lib, uni ko'rib qaytayotgandi. Shifoxonadan tegishli yo'llanma hujjati berilgandi. Qolaversa, chakana savdo bilan shug'ullanishim haqida guvohnoma mavjud edi, ammo xodim biror hujjatni qabul qilmay mashinamni jarima maydoniga tiqdi. Bosh prokurordan xodimga chora ko'rishini so'rayman. Men Samarqanddan murojaat qilyapman. Mana bugun 8-may kuni soat 8lar atrofida manakay xodimlar to'xtatib mani shtraf qilishdi, to'yis yozib berishdi, sudga chaqirishar ekan. Hatto mani napravleniyam bor mana. Men balinsaga dadamni pochkalari yaxshi ishlamayotgani uchun borib yotqizib, pochkalarni lichini qildirishim kerak. Mana bu yerda hamma analizlar bor. Mani gay xodimi to'xtatdi, svetoforda raxti o'tgansiz dedi. Raxti man yomg'ir vaqtida ham rax yo'q yoki ko'rinmaydi rax. Rax yo'qligi uchun man raxtdan o'tgan ekanman. Men to'xtatib mani nima deydi, tadbirkorligimni aytyapman. Tadbirkorman, chakana savdo. Men aytyapman, tadbirkorman, hammani balinsadan kelyapman, shunaqa deb tushuntirgan vaqtimda. Mani ko'chaning o'rtasida to'xtatdi, keyin ratsiyadan bir kishi chiqib Lacetti bo'lib to'xtat uni degan vaqtida u Lacetti'ga qarab ketayotgandi ko'chani tomonga. Men ko'chani man aytdim, "Mani javob bering. Siz bitta mashinani ushlashga haqingiz bor. Siz mani javob berasiz, keyin Lacetti'ni ushlaysiz" degan vaqtida na prinsip qilib, "Kim qanaqasan, vor zakonmisan, san bunaqamisan, borzimisan, san nima deyapsan" deb keraksiz gaplarni mani adresimga yomon gaplar gapirdi. Endi buni hozir telefonda ayta olmayman. Yomon gaplar gapirib, haqorat qilib nima deydi, mani uchastkovoylarni chaqirib, o'zlari hammasi bir bo'lib ular gaplashib, mani nima deydi, stikeri yo'q deb yozib berishdi, format qilishdi. Hatto mani mana bunaqa narsalarim bor, mana napravleniyalarim. Menga bu karantin vaqtida yurish, man o'zimga kerak emas, menga man o'zim hayotimni xavfga qo'yib yurish, menga majburiylikdan yuribman. Man bilaman shu karantin hamma joyda, man bu narsaga hech qanaqa e'tirozim yo'q, lekin mana bu gayishnikga gapirgan qilgan ishi bilan mani umuman nafsimga tegayotgan gaplar gapirgani uchun man O'zbekiston bosh prokuroridan, shu prokuraturasidan shu gayishnikka chora ko'rishlaringizni so'rayman. Man dadamni balitsaga olib borishim kerak, bilmadim erta qanaqa bo'lganini, mana narsalar bilmadim. Endi Alloh yordam bersin hammamizga. Rahmat hammaga.